Aksirish va esnash haqida. Aksirish va esnash insonlarda doimo sodir bo'ladigan ishlardir. Lekin bu ikki ish bir-biriga teskaridir. Ya'ni inson aksirganda butun tanasi yengillashib, tetiklashadi va to'at ibodatlarga rag'bat yuzaga keladi. Esnash esa g'aflat va dangasalikka sabab bo'ladigan malollanishdan yuzaga keladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Alloh taolo aksirishni yaxshi ko'radi, esnashni esa yomon ko'radi. Qachonki biror shaxs aksirsa va alhamdulillah desa, uni eshitgan musulmon zimmasida unga yarhamukalloh deyishi haq, ya'ni shart bo'ladi. Esnash esa shayton tarafidan bo'ladi. Qachonki biror kimsaga esnash kelsa, imkon boricha uni qaytarsin. Negaki inson qachon esnasa, shayton kuladi, ya'ni xursand bo'ladi. Shuning uchunki esnash yalqovlik va g'aflat belgisidir. Shayton esa bu kabi ishlarni yaxshi ko'radi. Imom Buxoriy rivoyati. Aksirganda va esnaganda qanday yo'l tutishimiz kerak? Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Aksa urush Alloh taolodan, esnash esa shaytondandir. Shuning uchun qachon birortangiz esnasa, qo'lini og'ziga qo'ysin. Agar esnagan paytda oh desa, shayton uning ichida kuladi. Alloh taolo aksa urushni yaxshi ko'radi, esnashni yomon ko'radi dedilar. Termiziy rivoyat qilgan. Esnash paytida chap qo'l kaftining orqasi bilan og'izni to'sishning bir nechta hikmatlari bor. Avvalo bunday qilish yuksak odob namunasidir. Esnovchi og'zini ochgan paytda undagi taom qoldiqlari, so'lak, siniq qishiq tishlar ko'rinishi shu bilan birga yomon hid anqib, atrofdagilarni noqulay ahvolga solishi mumkin. Qo'l bilan to'silganda esa chang, hasharot va turli mikroblarning og'izga kirishini oldini olinadi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aksirganlarda qo'llarini yoki kiyimlarini og'izlariga qo'yardilar va u bilan ovozlarini pasaytirardilar. Abu Dovud va Termiziy rivoyat qilishgan. Ushbu sunnatga amal qilish tufayli aksirgan paytda yonidagi kishilarga aziyat berishdan saqlangan bo'ladi. Shariatimizda aksirgandan keyin Allohga hamd aytishga buyurilgan. Bu haqida hadisda shunday deyilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: Sizlardan biringiz aksirsa, alhamdulillah, Allohga hamd bo'lsin deb aytsin. Uning birodari esa unga yarhamukalloh, Alloh senga rahim qilsin desin. Birodari unga yarhamukalloh deb aytsa, u yahdikumullohi va yuslihu balakum. Alloh sizlarni hidoyat qilsin va ishlaringizni isloh qilsin deb aytsin dedilar. Buxoriy rivoyat qilgan. Aksirish kuchi shunchalik kattaki, u shamoldan ham tez bo'lib, soatiga 160 km tezlikdan oshadi. Shifokorlar aytishicha, inson aksirayotgan paytda yurak urishi to'xtab, yana ishlab ketar ekan. Qolaversa, bunday katta kuch bilan aksirish qovurg'a suyaklaridan birortasi sinishi hech gap emas. Ha azizlar, dinimizda insonga nima foydali bo'lsa, o'sha ishga buyurilgan. Nima zararli bo'lsa, undan qaytarilgan. Ushbu maqola orqali aksirishda insonga qanday foydalar borligini, eslashda esa qanday xatarlar borligini bilib oldik. Har bir ishda bo'lganidek, aksirish va esnash chog'ida ham shariatimiz ko'rsatmalariga amal qilsak, ikki dunyoda saodatli bo'lamiz.
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.